Jizzax viloyatida bo'lib o'tgan tungi reyd davomida mast holda avtomobil boshqargan bir necha haydovchilarga o'rnatilgan tartibda chora ko'rildi. Qayerda ichib keldingiz? Ha? Jilli gulni eshitdim. Qayerda o'tiruv deyapti-da? Jilli gulni eshitdim. Kunda kunora ayanchli yo'l transport hodisalarga guvoh bo'lamiz. Hech birimizga sir emaski, aksariyat yo'l transport hodisalari tezlikni me'yordan oshirish va mast holda rul boshqaruviga o'tirish orqali kelib chiqmoqda. O'zini xon ko'lankasi maydon bo'lgan ba'zi hamyurtlarimiz esa spirtli ichimlik ichgach avtoulovni boshqarishadi. Natijada tezlikni oshirish yoki mastlikdagi charchoq sabab huquqbuzarlik va jinoyatlar kelib chiqadi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, yo'l transport hodisasi oqibatida inson o'limining yuz berishi eng ayanchli hodisa. Kuni kecha Jizzax viloyatida o'tkazilgan tungi reyd tadbirlari davomida mast holda avtomobil boshqargan bir qancha haydovchilarga o'rnatilgan tartibda chora ko'rildi. Endi bir o'ylab ko'ringa, mast holda transport boshqarib kelayotgan bu kimsalar yo'llardagi har qanday vaziyatga samarali javob bera oladimi? Mast holda transport boshqargan haydovchi nafaqat o'zining, balki o'zgalarning ham hayotiga xavf tug'diradi. Darhaqiqat, agar barcha haydovchilar yo'llarda yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilsalar, ko'plab baxtsiz hodisalar oldi olingan bo'lar edi. 180 bo'ldi, promil chiqdi. Yani maşvarımızda bacaktır yanımızda programma. Diye halkı yıldan maske kolatı anıklandı. Sarı kadar gerek yok. Vakti de tuhtat bir şey geldi. Sıfırtlı şimdi gıdık ilgeni sebep. Narkol huzuruna takıp kılındı. Narkol huzuruna alkol içimlik istimak kılgeni anıklandı.